Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Bundan keyingi chiqadigan texnikalarni birinchidan bo'lib ko'rishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar bilan birin-ketin tanishib chiqamiz. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube Kaftelon o'zga Alexga reklama qilib beramiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyibda bo'lgan MTZ80.1 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 1995 yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi ishlaydi. Ishga tayyor soz holatda, hech qanaqa xarajati yo'q. Olasiz, minasiz, tayyor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 90 million so'm ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishlaringiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80.1 Belarus traktori ham sotiladi. Bu texnikamizni ham hamma joyi ishlaydi, atlichni hech qanaqa xarajati yo'q. Manzil Samarqand viloyatida ekan, Nurobod tumanida. Samarqandlik muxlislarimiz, obunachilarimiz bo'lsa like'ni banginlatamiz. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 120 million so'm ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana akamizni o'zidan batafsil ma'lumotlarini olishingiz mumkin. Kanalga yangi kelgan mehmonlar bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'ysa, bundan keyingi sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishi mumkin bo'ladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ82.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ham manzili Samarqand viloyati Nurobod tumanida. Texnikamiz ishlab turibdi, hech qanaqa xarajati yo'q, bitta kaliti zavalet bo'ladi. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 150 million yana ozmoz kami bor. Konechno hech kim aytgan narxiga sotmaydi, o'tib beriladi. Texnikaning ustida qolgan ma'lumotlar gaplashiladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Kirpertura kombaymiz sotiladi. Bu kombaymizni manzilga keladigan bo'lsak, manzil Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida ekan. Ishlab turgan texnika hech qanaqa xarajati yo'q, menga endi tashab tursangiz, chiroyli qilib selos qilib beradi deb aytib o'tishgan akamiz. Narxini 22 million so'm ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana akamiz bilan bog'lanib, batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Pul zarurligi uchun sotyapmiz, ishlab turibmiz, hech qanaqa xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz biznes qiladigan akalarimiz uchun maxsus. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan paxta tentin apparatimiz sotiladi. Bu apparatimiz 1 soatiga 100 kg paxtani albatta chiqarib beradi. Narxiga keladigan bo'lsak, bu apparatimizning narxi 1500 dollar ozmoz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Siliski eski mashina bozor oldida ekan. Keyin navbatda yana akamizda sovun ishlab chiqaradigan apparatlari ham bor ekan. Buni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Buni ham narxi 1500 dollar, buni ham manzili o'sha joyda. Yana qolgan ma'lumotlari uchun ekrandagi 93lik 453 92 97 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube'ga Avtoelon o'zga Alexga qo'yib beramiz. Samarqandlik akalar like'ni banginlatamiz. Ana endigi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktori ham sotiladi. Toshkentdagi akalarimiz like'ni banginlatamiz, muxlislarimiz. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, Toshkent viloyati Ohangaron tumanida ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 18 million so'm ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilsangiz, yana o'tib kelishtirib beramiz. Tez kelsinlar, ko'rsinlar, texnikani ustida yana ham gaplashamiz deb aytib o'tishgan. Video roliklarimizda kamchiliklar, xatolar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Video roliklarimizni do'stlaringizga ham ulashing. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.
Assalomu alaykum, hurmatli akalar. Mana shiga glubinni nasos 22 kilovatlik nasos qo'yganmiz. 100 lik turbaga. Mashina montajlab bo'lgan. Endi gapga uncha chechan bo'lmasa, ayib ko'p yurmaysizda. Mana shunday 100 lik turba bilan mashinagasi montaj qilib olib chiqib ketganmiz. Mana ulug'lari xuddi mana shunday. Yine balanligi pastı 100 metre. Soblayamız bana şu kanaldan paska yama kılıp maşine kılıp yolaştırgamız. Kullas kalın. Bağır kit kemal ben bir dem ne carlik bu. Carlikden tros. Utki arıp hani şu negesi ki utki arıp kit kemiz. Vay canım he. Xuddi mana shunday tarzga shuni olib ketganmiz. Endi mana bag'a. Pash 100 metrcha bu. Bag'i mana bunday, mana jarlikdan mana bunday kelgan. Mana shuni yasiga olib chiqib ketganmiz. Hop, sizlar turban uchun ko'rsataman. Endi hozir bega montajni qilib olganimizdan keyin mana tik balandlik. Вообще tik balandlik bu. Oy jonim. Mana bu yerda mana gasiga mana kovlab, ariqlarni kovlab o'tkazib ketganmiz. Bratlar. Bu tik balandligi uchun yurishda ham imkoniyati yo'q. Shu uchun buni hech qanday bir sizlarga shu videoni chiqarish uchun iloji yo'q. Qiyinchimizni kuzatish maqsadida videoga olyapmiz. Pasi 100 metrlar bu tik balandlik. Turban uchun kuzatamiz. Deya maqsadga chiqib olyapmiz. Turba. Mana shigacha kelgan. Bog'ini endi mana shigacha olib chiqib yeganmiz. Parillab suv chiqqan. O'sha suv chiqqan videolarimiz ham bor. Ularni ham video qilib bitta qilib tashlab yuboramiz. Agar kimda-kim mana shunchalik balandlikka suv chiqarmoqchi bo'lsa glubinni nasosdan tortib turbani qaydan olish kerak, qaydan qo'yish kerak, qanday montaj qilish kerak, ham qanday kabel olish kerak, hamma nimalar ma'lumotlar bizlarga bor, o'zimiz qilib beramiz. Xarajatini bilsangiz telefon nomerlarimiz 88lik 187 0409. Yana qayta boshdan qaytaraman. 88lik 187 0409. Qashqadaryo Shahrisabzdan biz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana shuncha pastlik. Odam munchib qoladi. Ana shuncha pastlikka paletin turbani. Temir emas, paletin turban. Montaj qilib chiqarib yuborganmiz. Bu temir ham qo'ymaganmiz biz abiga. Paletin o'zidan. Montajimiz. Voy jonim.
3 ay derece kışlı. Bupte soğuk bula asla. Salamat bula asla. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 2008-yil ishlab chiqarilgan, hamma narsasi radnoy, naxadi balonlari yangi, kalitda yuradi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi juda arzon, 40 million so'm ozmoz, yana kami bor kelishtirib beriladi. Manzil Sirdaryo viloyatida ekan. Texnikamizni holatini ko'rib turibsiz, ishlab turgan holatda deb aytib o'tishgan, yarimta kaletda zavalet bo'ladi. Sirdaryolik obunachilarimiz, akokalarimiz, like ni banglatamiz. Do'stlarga ham ulashamiz. Ekrandagi raqamlarga 94lik 914 33 80 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsali Belarus traktorimiz ham sotiladi. Traktorimizning motori zadnimozi, korobkasi yaxshi, palovoz bittasi o'ziniki, bittasini yasalgan, kojik yaxshi, brusda ozgina svarka bor deb aytib o'tishgan. Balonlarning holati 50%, narxi 40 million ozmos kami bor, kelishtirib beriladi. Manzil Sirdaryo viloyati Yangiyer shahri. Oladiganlar telefon qilsinlar, biz bekorga bezovta qilishmasin deb aytib o'tishgan. Marhamat ekrandagi raqamlarga telefon qilib, yana batafsil ma'lumotni akamizning o'zidan olishingiz mumkin.